BYD Champion puliga qilib berdim. Telefonni endi zavod qilishlari bilan telefonga сообщение keladi. Moshina qayerda yuribdi, qayerda turganligi и zaryadi qancha, kilometraji, пробег i qanchaligi. И полностью telefondan boshqarsa ham bo'ladi moshinani. Oynani och, oynani yop, telefondan o'zidan ham qilsa bo'ladi. Bunga qilib berdim. Navigator, tabloligi, YouTube'lar, голосовой ассистент, домой. Голосовой ассистент ni qilib berdim. Так, bunga qilib berilgan ishlardan bittasi rus tilida полностью o'tgan. Голосовой ассистент bosasiz, knopkaga o'tkazib qo'yganman. Открой шторку. Открой шторку. Ishlayapti. YouTube. Kirib ketyapti, ko'rdinglar. Домой. Chiqib ketadi. Полностью hammasi rus tilida bo'lgan. Шторка lar rus tilida bo'lgan. Kerakli приложение hammasi yozilgan. И hammasi garantiyasi bilan. Kimga kerak bo'lsa, telefon ko'rasizlar.